Telegram assalomu alaykum yozib ketdi-yu, jigarlar, nimasi bu, qalpoqlarni yechamiz. Xudo xohlasa, shu isib ketdi, akalar. Bosamiz gazini, qoni qaynaganlar bormi? Qoni qaynaganlar. Shunaqa layk bosinglarki, qora qizil qilib tashlanglar, akalar. Bo'shashmaymiz, bo'shashmaymiz. Semizlikka qarshimiz, akalar. Bosamiz, bosamiz, umuman hamma yoqda eritib yubordim, xudo xohlasa. Shunaqa qoninglar qaynasinki, quyoshlar chiqib ketsin, akalar. Bosamiz gazini. Hammamiz birimiz. Akamizga va'da berdik, xudo xohlasa, fevral oxirigacha 500 ming bo'lamiz deyapmiz, akalar. Nima uchun deysizlarmi? Qoni qaynagan, o'rnidan turib o'ziga rahmi keladigan akalar borligi uchun. Подписка qilamiz, semizlikka qarshimiz. Layklarni, подписка larni bosib tashlaydi. Tekin, jigarlar. Chiroyli kontent qilinglar, o'zim kirib layk bosib, подписка bosib tashlayman. Bosamiz, akalar. Hammamiz birimiz. Yugurishga hech kim qarshilik qilmaydi. Bosamiz, jigarlar.